To'rt faslda birdek mukammal. Chimyon tog'larining yozda ham, qorli kunlarda ham tarovati bor. Ayniqsa qish zinatini, chang'i uchish gashtini to'laqonli his etish uchun albatta bu yerdagi tog' yonbag'larga kelish shart. Ayniqsa joriy yilgi qishki mavsum yurtdoshlarimizni yanada keng imkoniyatlar bilan qarshi oldi. Faol dam olish zavqi bu jarayonlarni bevosita kuzatgan ijodiy jamoamizga ham ijobiy quvvat berdi. Chimyon bag'ridamiz. Bugun uning barcha maskanlari, oilasi, do'stlari, jamoasi bilan ko'ngilli dam olishni maqsad qilgan odamlar bilan gavjum. Yaxshi dam mehnatga hamdam deydi xalqimiz. Haqiqatan mazmunli va oqilona hordiqni ta'minlash ish unumdorligini oshirishning muhim shartlaridan biri hisoblanadi. Aynan shunga ko'ra dam olish kunlarining qulay tartibda ko'chirilishi yurtdoshlarimiz tomonidan quvonch ila qarshi olindi. Mana bu yil birinchi marotaba 5 kun dam olish kuni e'lon qilindi. Bunaqaligi xuddi hali bir oy dam olgandek bo'ldik. Biz uchun, oilamiz uchun, farzandlarim bilan tog'larda, qorda quvonchimiz cheki yo'q. Bu yilgi qish biroz iliq kelgani uchunmi yoki qishni, qorni sog'inganmizmi? Tog' yonbag'irlaridagi go'zal manzara bizni o'ziga chorlamoqda. Kimdir toza havoda, tabiat bag'rida kechayotgan ajib onlardan bahra olsa, kimdir tog' chang'isida uchib, butun g'uborlarini chiqaryapti. Boshqalar esa oilasi bilan jamuljam bo'lib, bayramona kayfiyatda vaqt o'tkazmoqda. Ayniqsa bolajonlarning shodligi cheksiz. Oyoqlarga tog' chang'isini bir marta bo'lsa ham kiygan insonlarning aksariyati ushbu jarayonning o'zi dan misli ko'rilmagan zavq his etadi. Hatto jarayonni kuzatish ham yoqimli. Qanatlichamiz, chinilichamiz, hammamiz ta'tildamiz. Qanaqa o'tdi ta'til? Yaxshi, keyin safar ham kelamiz. Dam olish uchun yaratilgan bunday imkoniyat yurtdoshlarimizga ko'tarinki kayfiyat, kuch, g'ayrat ulashdi. Endi ular keyingi uzluksiz hordiq onlarni ham xuddi shu tartibda samarali rejalashtirishga harakat qilishadi. Bu ularning kelgusi ish faoliyatida ijobiy natijasini albatta beradi. Poytaxtimizda ham o'tgan kunlar davomida bayramona muhit hukm surdi. Ekopark hududi, boshqa madaniyat va istirohat bog'lari kabi yurtdoshlarimiz bilan gavjum. Bu yerda ularning mazmunli hordiq chiqarishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bolalarning shodon kulgusi yangrayotgan bu mo'jaz shaharchada kuy-qo'shiqlar, quvnoq o'yinlar, teatrlashtirilgan tomoshalar namoyish etilmoqda. Bir-biridan qiziqarli tadbirlar ularning dam olish onlarini maroqli o'tishiga yordam berayapti. Yangi yilni shodu xurramlik, ko'ngil xotirjamligida kutib olgan. Berilgan imkoniyatdan to'liq foydalanayotgan yurtdoshlarimizni ko'rib, qalbimiz shukronalikka to'ladi. Tinch osoyishta yurtga bayramlar yarashadi degan gap ko'nglimizdan yana bir bor o'tadi.